She'ring nomi onamsan Vatan. Sen bizning onamiz. Ey Vatan, hech qaramas. Ustingda tug'ilib har lahzada go'daklar aramaydi. Bayrog'imiz osmonda turar doim hilpirab. Urib tursa ekan farzandlarda bu yurak. Bajo keltiramiz ona ne qilsang-da tilak. Obod qilamiz kuchga to'lgan axir bu bilak. Dunyo e'tirof etib bu paytin bizda ne kamchilik bor ey ona. Sen aytgin Alloh bergan yer va vatan obod qilaylik. Kel ey odam. Qildim ko'p rejalar o'ylab tun kechalar. Ish joy qilay dedim o'ylab shu fikr. Otilib chiqmasang kim qiladi ish joyi? Otilib chiqib hammadan oldin boramiz. Ishlar mevani qilib eksport qilamiz. Bizning e'tirof etsin shohim, bizga e'tibor etsin shohim. Bu Paxtabod o'zi bir mevalik daraxt. Hosilga endi kiradi astoydil bir bo'lib. Gulga kirdi hali ko'p hosil ko'radi. Allohga shukr, yurt boshim dasturxon noz ne'matga to'ldi deb xalqimiz orzular qiladi. Omon bo'lsin doim el yurt o'ylagan yurt boshim. O'zga yurtlar fikrlarini doim tan oladi yurt boshim. Dunyo minbarlarida tinchlik so'zlar yo'lga solar yurt boshim. Nechun dunyoni e'tirof etib turganda hokimlar jin yoniga kirmaslar.